güzel. Men sevgen ol sanamnin. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bizani yaqinlarimizga, demak, sizlar bilan yana yangi videomizda ko'rishganimdan xursandman. Bilasiz, men disk chorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovman. Demak, bugungi suhbatdoshimiz albatta yana bemorimiz, Shohida opamiz bo'ladilar. Ular adashmasam Andijondan tashrif buyurganlar. Kecha bizga muolaja olish uchun tashrif buyurdilar. Bugun muolajalarni tugatdik. O'zlarda bo'lgan o'zgarishlarni so'rashga qaror qildik. Nimaga? Chunki ko'p kommentariyalar keladi. Ayollarni ham davolaysizlarmi? Ayollarni ham davolaymiz. Davolash maqsadida qilingan muolajalarimiz xudo xolisa hammaga yaxshi bo'ladigan umidda shu ayollarimizni davolaymiz. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Endi opamizda bo'lgan o'zgarishlar albatta o'zlaridan eshitganimiz ma'qul. Shuning uchun opamizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi asosiysi? Kechqurun ozgina og'riqlar bo'lgan. Bu tabiiy hol ertalab to'xtaganlari haqida hozir aytib o'tasiz. Demak, sizda disk chora qachon boshlandi? 3 yil avval og'riqlar boshlandi. Undan beri sekin-sekin og'rib o'tdi. Bir yil kuchayib qoldi yozda. Yaqin orada kuchayganini o'zi his qildingiz. Xo'p. His qilib doktorlarga murojaat qildim. Disgrija chiqdi, MRT-larga tushganimda. MRT tomografiyasini xulosalariga ko'ra, bularda disk chora aniqlangan, lekin shu paytgacha bular bilmaganlar, og'riqlar bilan yurganlar-yu, u narsaligini sezmagansiz. Sezmaganman. Keyin disk chora chiqdi, xo'p, keyin og'riqlar bo'lib turibdi bir muncha. Lechenie yozib berishdi, shuni olib, keyin baribir yotasiz ekan uyda, YouTube'ga kirib siz aslida videolaringizdan ko'rib, mashqlaringizdan bajarishga harakat qilib ko'rdim. Aslida mashqlar bilan ancha o'zimda o'zgarish sezdim. Bir tomonimda uy ishig'i bor edi, chap tomonimda shu uy ishig'im shu mashqlar bilan yozildi. Shundan kelib chiqib, keyin kelib, shu osilib, shu manual terapiyalarini olishga qaror qildim. Tushunarli, mana o'zlarida mashqdan keyingi albatta bo'lgan samara o'zgarishni sezganlar, o'shaning uchun tashrif buyurdilar. Lekin mashqlarimizni to'g'ri qilganda samara bo'ladi. Albatta uni to'g'ri qilish ham hamma uchun emas. Opamizga qoyilman. Yaxshi rezultat uy sharoitida qilganlar uchun ham rahmat aytamiz. Albatta bizani to'g'ri videolarimizni ko'rib tushunganlar uchun. Xo'p, mana bizga tashrif buyurdingiz. Osilishlar haqida qanaqa tushunchalar bo'lgan, qanaqa o'ylagansiz? Osilishini ko'rib, shu videolardan juda vahima bo'ldi, qo'rqdim. Kelgunizcha tashrif buyuring. Kelgunimcha qo'rqib, lekin osilib ko'rsanglar bo'lar ekan, unaqa emas. Og'riq, vahima yo'q. Faqat ozgina barmoq og'riydi, yotgandan keyin tarqab ketadi. Yotganingizdan keyin o'tib ketar ekan u. Mana og'riqda oldidagi og'riq qism emas. Endi qaranglar mana, bizda ko'p bemorlar ta'kidlab o'tishadi. Kechqurun nima bo'ldi? Shun haqida gapiring mana. Bizga muolaja uchun kelgan bemorlarga bizani so'zlarimiz albatta nima bo'ldi? Muolajadan keyin kechqurun og'riq boshlandi. Ancha og'riq sezilyapti chap tomonimda. Ertamatanga keyin yotib, tekis yotaverdim, ertamatanga o'tib ketibdi. Hozir mana hamma yo'g'im yaxshi, og'riqlarim yo'q. Albatta rahmat sizga kattakon tashrif buyurganingiz, videoga tushib berganingiz uchun. Hamma ham mard bo'lib videoga tushmaydi. Albatta rahmat aytamiz. Bu videoni kimlardir ko'rsa, siz ham kimnidir ko'rib kelgansiz. Sizni ham kimdir ko'rib tashrif buyuradi, bu siz uchun ham plus hisoblanadi. Demak, hammalarga mana shu yerga tashrif buyurishi maslahat beradilar opamiz, to'g'rimi? Maslahat. Dardilarga shifo topib ketinglar. Pastda nomer qoldiramiz albatta. Demak, shu nomerlarga murojaat qilib kelishingiz mumkin. Bizda navbatlar bor. Telefon qilib, navbatga yozilib yoki telefonda bemalol o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Agar telefonga tushmasangiz, gaplashilayotgan payt bo'lishi mumkin. Bir necha marta qo'ng'iroq qilishingizni iltimos qilardik. Endi keyingi safar sizlar bilan ham shu yoqda ko'rishib, xudo xolisa video qilish hammamizga nasib qilsin. Opamiz endi bugun uylariga ruxsat beramiz, uylariga kuzatamiz. Sizlar esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. So'nggi daqiqalarchada sizlar bilan bemorimiz Shohida opamiz hamda men disk chorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldim. O'zingizni professionallarning qo'liga topshiring. Keyingi videolarda xudoga xohlasa ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yuzingizdan kulgu tabassum arimasin.
Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Demak, men disk jo'rasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov ham. Bugungi bizning mehmonimiz, bemorimiz esa Marg'ilondan Dilafruz opa bo'ladilar. To'g'ri aytdimmi albatta? Demak, Dilafruz opa bo'ladilar. Bular bizni ikkinchi marotaba tashrif buyurib, muolajalarimizni olib ketayotgan bemor hisoblanadi. Shuning uchun ancha o'tgan safarga muolajalarimizdan keyin tanishib qolganmiz. Albatta bizda ko'p savollar bo'ladi, kommentariyalar bo'ladi. Sizlarda ayollar ham davolanadimi? Albatta, bizda ayollar ham davolanadi. Demak, bizda davolangan bemorlarimizdan Dilafruz opamizda kechgan muolajalar hamda o'zgarishlarni o'zlardan bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Qanday siz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Mana muolajalarni oldingiz. Birinchi kelganingizda qanaqa holatda edingiz? Disk jo'rasi qachondan boshlandi? Nimalar bo'lgan? Va nimalar bo'ldi? Shular haqida bir muxlislarga aytib bering. Boy ko'tar yaqin tushganidan 4 oy oldim. O'shanda 4 oy oldim bilan og'rig'im bilan yuribman. Endi sizni tavsiyangizni ko'rdim, bitta ko'rib, maqolib sizga tashrif buyurdim 10 kun oldim. Ammo o'sha murojaatlaringizdan keyin yaxshiman. Hozir ikkinchi marta kelishiman. Juda yaxshiman. Yaxshi holatimda ketyapman. Sizlarga murojaat qilaman shu kishimga murojaat qilishlaringni, Zuhriddin Salohiddinovda klinikalarni kechlayin tavsiya qilaman. Og'riqlarim yo'q, kamaygan. Ko'p joyga murojaat qildim, ukollar qildik, tabiblarga bordim. Ta'siri bo'lmadi. Shu YouTube'da Zuhriddin Salohiddinovni ko'rib, yo'llarga tashrif buyurdim klinikalariga. Birinchi murojaatni olib ketdim, 5 kun rosa qiynaldim, og'riqlar bo'ldi. 5 kundan keyin juda yaxshi yurib keldim, o'zim oyog'im bilan yaxshi, og'riqlar bo'lmay keldim. Hozir ham murojaatlarni olib qaytib ketyapman. Juda yaxshi ahvolimda ketyapman. Endi og'riqlarim yo'q. Mana misol uchun ko'p joylarga borganlar albatta endi baribir hamma joyda umid bilan ochishadi. Biroq muolaja qilinadigan joylarni effekt bo'lgan juda kam bo'lgan. Oyoqlarda og'riq bo'lgan, yotishga qiynalganlar albatta. Kelganlardan keyin esa o'sha birinchi muolajadan keyin 5 kun og'rida ketganingizda. Telefonlar qilib hamma bemorimizga o'xshab bizani koyib bizdan xafa bo'lganlar, lekin biz o'sha bir hafta ichida yaxshi bo'lishlarini aytdik, ularga tushuntirdik. 5 kundan keyin 5 kundan keyin og'riqlar qoldi. Kamayib, uji sezildi o'zingizga. Yotishlaringiz ham? Yotishim ham yaxshi bo'ldi, yurishlar ham, nimalarim ham yaxshi bo'ldi. Tepaga qarab yota olmasmidingiz? Ha, tepaga qarab ona yotaman. Mana endi opamizni bundan buyog'iga sog'liqlariga, ishlariga rivoj tilab, albatta mashqlari berib yuboryapmiz. Mana shu bergan mashqlarimizdan keyin o'zlarini profilaktika qilib, o'zlaridagi o'zgarishlarni yana asta sezib-sezib boradilar. Demak, mashqlarni har kuni kechqurun yotishdan oldin bajarishingiz kerak. Biz sizlarga o'sha mutaxassis sifatida aynan qaysi pog'onaga qaysi mashq tushishini albatta mashqlarga ko'chirib beramiz telefondan, o'zimizni videolarimizdagi mashqlarni ko'chirib beramiz hamda tavsiyalarimizni beramiz. Siz agar uy sharoitida qaysi mashq qilishni bilmayotgan bo'lsangiz yoki og'riqlar bo'lsa, faqat mashqlar bilan emas, kelib davolanib, keyin mashqni olib ketsangiz, nur ustiga alon nur bo'ladi. Endi opamizni hozir kuzatish jarayonida biz albatta yurishlari ancha yaxshi. Endi hozir yurib ham beraman albatta. Endi Dilafruz opa, kelgusi ishlaringizga rivoj tilaymiz, xudo xolasa. O'zingiz ehtiyot qiling. Aytilgan tavsiyalarga amal qiling. Endi xudo xolisa bizani davolanishga emas, ko'rishga xudo xolisa kelib turish nasib qilsin. Toshkentga yo'l tushganda Marg'ilondan xudo xolisa keling. Yaxshi bo'lib ketganingizdan keyin xudo xolisa o'sha bemorlarimizga mana tavsiyalar berib, kelib mashqlar qilganingizdan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'lganini ham bir aytib ketishga xudo xolisa kelasiz degan umidda biz. Mana hozir bundan oldingi videomizda ko'rsatilgan opamizdan keyingi albatta bular ham yaxshi bo'lib ketgan bemorlar ikkalovligi birga videoga tushib beramiz deyishgan uchun ikkalovligini birga oldik. Demak, sizlarga ham tavsiya qilamiz kelishi. Albatta sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nomerlar qoldirganmiz, navbatga yozilib kelishni unutmanglar. Albatta MRT qilib, MRT xulosalari bilan tashrif buyursanglar yaxshi bo'ladi. Opajon, siz bo'lsa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolisa yaxshilikda, yaxshi kunlarda ko'rishmasiz.